yomon kitoblar xuddi yomon do'stlarga o'xshab, bizni noto'g'ri yo'llarga olib borib qo'yishi mumkin. Genri Fielding, angliyalik yozuvchi, dramaturg. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Misr Adabiyot TV kanaliga hamda New Yorkdagi ishxonam radioga xush kelibsizlar. Bugungi mavzu kitoblar va shaxsan o'zim eng birinchi o'qigan 5 ta kitobim. Bu nafaqat oddiy kitoblar, balki butun hayotimni yaxshi tomonga o'zgartirgan 5 ta kitoblar. Ko'pchiligimiz hozir karantindamiz. Men ham o'z uyimda karantindaman, ya'ni bu demak, ixtiyoriy karantin deyiladi. Endi radioga kelmasam bo'lmaydi, chunki radioda yarim mana shu yarim ishchilar hammasi, demak, deyarli hammasi hozir karantinda, shuning uchun kimda ozgincha simptom bo'ladigan bo'lsa, hammasini yuborishdi. Biz xudoga shukr, sog'-salomatmiz, lekin har ehtimolga qarshi perchatka, demak, antiseptiklar, qolaversa maska, hammasi, demak, qoida bo'yicha bor. Demak, siz ham agarda karantinda bo'lsangiz, men sizga kichkina bir maslahatim bor, o'zim qilayotgan ishim, demak, shu karantinda ko'proq aynan bilimga o'z vaqtimni, demak, ajrataman, ko'proq kitob o'qishga harakat qilaman, chunki bo'sh vaqt juda ham ko'p va bu bo'sh vaqtdan unumli foydalanishga harakat qilishimiz kerak. Demak, bugungi video bu 5 ta eng birinchi o'qigan kitoblarim. Agar aniq aytadigan bo'lsak, birinchi 4 ta kitobim, chunki videoni oxirigacha tomosha qilsanglar, 5-inchi bo'lib bu yaqinda o'qib tugatgan kitobim haqida video bo'ladi. Bu kitob juda ajoyib, butun dunyoda bestseller deb hisoblanadi. Afg'onistonlik yozuvchi tomonidan. Demak, ushbu videoni tomosha qilishni boshlaymiz. Eng birinchi o'qigan kitobim albatta ertaklar bo'lgan. Endi qanaqa ertak bo'lish mumkinligini maslaga aytishimdan oldin, men shuni aytib o'tmoqchi edimki, bizning oilada shunaqa bir odat bo'lganki, yoshligimda uxlashimdan oldin oyim hamisha menga ertak o'qib berardilar. Yoki Angliya, yoki Fransiya, yoki o'zbek xalq ertaklarini. Rus ertaklarini kamroq o'qib berardilar oyimlar, bo'lmasa rus tili o'qituvchisi bo'lganlar oyim. Rahmatlik va oyim, demak, Rano Erkinovna nima uchun kamroq rus ertaklarini o'qirdilar? Chunki ularning fikri va falsafasi bizga uncha to'g'ri kelmaydirdilar. Nimaga? Chunki rus ertaklarida aqli zaif Ivanushka o'zi bilmagan holda boy, mashhur va zo'r bo'lib ketadi. Lekin Angliya, Fransiya va o'zbek xalq ertaklarida qahramon albatta mehnat qilish kerak, noan'anaviy fikrlash kerak. Yomonlik bilan, demak, hamisha qanaqadir bir kurashuvlar olib boradi. Shuning uchun ham aynan shunaqa ertaklarni oyim ko'proq o'qib berardilar va o'qishni o'rganishimdan oldin eng mana birinchi va eng yaxshi ko'rgan ertagim bu James Barrini, Peter Penni, Kensington bog'laridagi sarguzashtlari deb nomlangan ertak edi. Peter Pan men uchun eng asosiy yoshligimda qahramon bo'lgan edi. Hamisha o'sha men ham Netlandiya ketib qo'ygim kelardi va o'skim va katta bo'lgim kelmas edi. Keyinchalik shunchalik bu ertak menga ta'sir qilganki, yaxshi tomonlar albatta. Angliyaga birinchi marotaba borganimda, hamma Londonga borganda birinchi marotaba Big Benni ko'rmoqchi bo'ladi yoki Hyde Parkni ko'rmoqchi bo'ladi. Qolaversa Golden Eye ko'rmoqchi bo'ladi. Yoki hech bo'lmasam Winston Churchillni, demak, bunkerini, lekin men birinchi bo'lib aynan o'sha Kensington bog'lariga borganman va u yerda maxsus videolar qilib, rasmlarga tushib, chunki o'z vaqtida aynan o'sha Kensington bog'lari juda bir chiroyli joy Londonda. U yerda Napoleon Bonaparte hamisha Londonga kelgan paytda o'z o'rtoqlari bilan yig'ilishib, o'sha yerda o'z vaqtini o'tkazardi, chunki haqiqatan ham o'sha tabiatda juda bir ajoyib, hali ilhom keltiradigan joylar. Demak, aynan mana shu asar men eng birinchi eshitgan asarim bo'lgan va bizda oilada shunaqa odat bo'lgan, endi har shanba yakshanba biz har xil tillarda gaplashardik oilada va agarda hafta davomida bog'chada yoki uy miqyosida birorta muvaffaqiyatga erishgan bo'lsam, mana demak, o'sha vaspitatelnitsa mani maqtagan bo'lsa bog'chapam yoki uyda birorta ishni aynan o'zim tashabbuskorlik qilib oyim aytmagan bo'lsa ham shu ishni qilgan bo'lsam yaxshi ishi, demak, bitta emas, ikkita, uchta ertak o'qib berishardi. Jazoim shunga yarasha edi. Agarda biror ishni to'g'ri qilib qo'ygan bo'lsak va bog'chapamiz demak urushib bergan bo'lsalar, demak, umuman ertak o'qilmas edi. Demak, 5 yoshimga yaqin jazolar juda ham ko'p bo'lib ketgan, chunki sal o'sha paytda sho'xroq edim.
Va natijada men shunaqa bir fikrga keldim. Nima uchun men kutib o'tirishim kerak? Kimdir menga qachondir bu ertaklarni o'qib berishini. Men o'zim o'rganishim kerak va u ertaklarni xohlaganimcha cheklanmagan miqdorda har kuni, xohlasam kechqurun, xohlasam kunduzi o'qiyman. Chunki oyim ba'zida safarlarga ko'p ketib qolardi va men xulqim yaxshi bo'lishiga qaramasdan, men bog'cha miqyosida eng zo'r muvaffaqiyatlarga erishishimga qaramasdan ertak yo'q edi. Demak, 5 yoshda o'qishni o'rganganman va demak, o'sha paytda demak, o'sha o'qishni o'rganishimdan oldin eng oxirgi men eshitgan ertagim bu shvetsiyalik yozuvchi Astrid Lindgrenni Karlsson to'g'risidagi Karlsson va Malvishni demak sarguzashtlari. Bu asarman juda ham yoqtirib qolganman va keyinchalik bildimki, Shvetsiyada Karlsson degan o'zi familiya har bir 3-chi va 4-chi odamda uchrayotgan. Shunchalik u mashhur familiya Shvetsiyada. Xuddi bizda O'zbekistonda Abdullayev, Ahmedov familiyalar juda ham keng tarqalgan-ku. Karlsson xuddi shunda Shvetsiyada. Keyinchalik shunchalik ta'sirlanib ketganmanki, shu asardan 7-chi sinfda maktabda o'qiyotgan paytimda bizda shunaqa business letter degan bir dars bo'lgan, biz xat yozishimiz kerak edi chet elliklarga va ular bilan demak xatlar orqali aloqada bo'lishimiz kerak edi. Birinchidan biz aynan o'sha qanchalik ingliz tilida chiroyli yozamiz, qanchalik to'g'ri yozamiz va uchinchidan qanaqadir bir aloqalar. O'sha paytda men Astrid Lindgrenga, ya'ni Karlssonni yozgan yozuvchiga demak xat yozgandim. Birinchi marta javob bermadi, ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi, beshinchi, oxir beshinchisida javob berdi va ularni umrlarini oxirigacha, ya'ni 2002-yil 28-yanvarda 98 yoshda adashmasam ular, 94 yoshda adashmasam ular o'tib ketganlar. O'sha paytda, o'sha paytgacha biz ular bilan yozishganmiz. Hattoki bizning xatlarimiz maktab muzeyida va ba'zi xatlarim menda demak saqlanib kelmoqda. Shunchalik ularni asarlari menga ta'sir ko'rsatgan. Shvetsiyaga borganimda 5 tangasida Shvetsiyada Astrid Lindgrenni demak yaratgan demak qahramonning rasmi, ya'ni Pepe Dinichulok. Uni ham o'qib вообще mazah qilganmiz. Demak, ulardan ta'sirlanib 5 yoshimda eng birinchi o'qigan kitobim, agar maqsadga o'tadigan bo'lsak, bu angliyalik yozuvchi, qolaversa matematika bo'yicha o'qituvchi Lewis Carrollni Alisaning sarguzashtlari degan kitob edi. Mana shunda. Demak, bu asar o'zi menga juda ham yoqib qolgan, eng birinchi o'qigan kitobim shu hisoblanadi. 1865-yilda hali yozilgan edi. Lekin u asar endi chiqqan paytda angliyaliklarni o'zlari uni juda ko'p kritika qilishgan, chunki aytganki, bu juda ham eksentrik asar, yosh bolani u ko'proq bir narsaga o'rgatmaydi, u hayron qoldirishi mumkin. Shuning uchun uni demak yosh bolalar o'qimagani yaxshi deyishgan, lekin keyinchalik fikr o'zgargan. Qolaversa, aynan Alisaning sarguzashtlari asarini o'qiganimdan keyin men tarixga qiziqishim juda ham katta bo'lib ketgan. Chunki uni yozuvchisi Lewis Carroll har bir qahramonni oddiy qahramon emas, tarixdan bitta shaxsni olib, shundoqqina xarakterini qo'ygan edi. Shuning uchun o'shandan boshlab menda demak tarixga ham juda katta qiziqish uyg'ongan edi. Shunchalik katta ediki uyg'onishim, o'sha qiziqishim keyinchalik Angliyaga borganimda Oxford shahariga borib, Oxford universitetiga, ya'ni Christ Church degan bir aristokratlar uchun maxsus universitet bor. Aynan o'sha universitetda ushbu asarni yozgan inson Lewis Carroll o'qigan va dars bergan matematikadan. Ularning kabinetlariga borib, qayerda shu asar yozilganlarini ko'rib, o'rganib, o'sha yerda rasm tushib, demak, o'sha yerda aynan o'sha atmosferani his qilishga harakat qilganman. Demak, Lewis Carrollning Alisaning sarguzashtlari asari bu meni eng birinchi o'qigan kitobim. Demak, keyingi o'qigan kitobim bu aynan qahramon qidirish bilan bog'liq bo'lgan, chunki Peter Pan hamisha qahramoningiz bo'la olmaydi, keyinchalik sal jiddiyroq qahramon kerak edi va o'shundan keyin Aleksandr Dyumani 3ta mushketyorlar degan asarini o'qigan edim. Bu asar 1844-yilda yozilgan edi Fransiya yozuvchisi tomonidan va Aleksandr Dyumani keyinchalik barcha asarlarini o'qiganman, lekin eng birinchi bo'lib ularni asarlaridan va hayotimdagi aynan ikkinchi kitob bu aynan shu bo'lgan, 3ta mushketyor. Nima uchun bu kitob? Chunki o'sha paytda D'Artagnanni barcha qilig'larini o'zimga o'xshatardim.
Gaskonya'dan bugün şu dvarininge hemşe o şehir hareket kılardım. Kanda o haligen çirali ayarlar bilen bugün haligen hurmatı ve ularga bugün münasabatı. Qolaversa uni düşmanı juda bir jiddiy düşman, ham kuchi ham boshqa tomonlama, lekin u qo'rqmaganligi, hamisha to'g'ri so'zligi menga juda ham yoqqan. Shuning uchun bu asarni mazza qilib o'qiganman va natijada tarixga bo'lgan qiziqishim undan-da kuchaygan. Chunki aynan o'sha asar orqali agarda bundan oldin Alisani sarguzashtlar kitobida Lewis Carroll sal balkim qo'rqqandir real qahramonlarni tarixdan olib ularni qo'yishim ismlarini, lekin Aleksandr Dyuma qo'rqmagan va haqiqiy tarixiy shaxslarni ismlarini men aynan shu kitob orqali bilib olganman. Uchta mushketyor to Ludovik 13-dan boshlab, ya'ni Fransiyani qiroli kardinal Richelieu va Anna Avstriyskaya qolaversa Devil va eng men uchun qiziq bo'lgani bu Gertsog Bekingem, bu odam eng birinchi demak vazir, endi hozirgi til bilan aytganda bosh vazir Angliyada bo'lgan hali qirol Yakov birinchi paytida. Ularni hammasini men o'sha payt bilib olganman va keyinchalik tarixga qiziqib bularni avtobiografiyalarini o'qiganman va qarasam juda bir qiziqarli tarixiy asarlarni ham o'qisam bo'lar ekan deb keyinchalik o'zim uchun maqsad qo'yganman va ko'plab tarixiy asarlarni o'qigan edim. Demak, aynan D'Artagnan o'zining harakatlari bilan mana shu asarga bo'lgan menda o'sha muhabbatni uyg'otgan edi. Keyinchalik Fransiyaga borib, O'sh shahriga. O'sh bu nafaqat Qirg'izistonda. Fransiyada Gaskon degan viloyat bor. O'sha yerda O'sh shahri bor. O'sha yerda D'Artagnanga haykal qo'yilgan, chunki u haqiqatan shunaqa tarixiy shaxs bo'lgan. Bor o'sha haykal topib, o'sha yerda rasmga tushganman. Chunki aytganmanki, mana shu odam, demak, yoshligimda dunyo qarashimi kengayishida menga yordam bergan edi deb. 3-uchinchi sinfda maktabni tugatayotganimizda, shu 3-uchinchi sinfdan, demak, yuqori sinflarga o'tayotgan paytimizda bizdan sinf rahbarimiz so'ragan, har birimizdan kelajakda sen kim bo'lmoqchisan, sen kim bo'lmoqchisan, kimdir prezident bo'lmoqchi bo'lgan, kimdir kosmonavt bo'lmoqchi bo'lgan. Menga navbat yetganda men aytganman, men demak, D'Artagnan bo'lmoqchiman deb. Ko'pchilik kulgan. Lekin bu mana shaxsiy subyektiv fikrim edi. Mana shunda bu mustaqillikning eng birinchi yillarida, 93-chi yilda. Mana shunda. Demak, ikkinchi o'qigan kitobim bu Aleksandr Dyumaning 3ta mushketyorlar asari. Keyingi o'qigan kitobim bu Sir Arthur Conan Doyle, angliyalik yozuvchi, uning Sherlock Holmes va doktor Watsonning sarguzashtlari. Juda bir mashhur Squire'ning, demak, sarguzashtlari men uchun juda qiziqarli bo'lgan va bu kitob aynan yuridik sohaga borishimga eng asosiy sababchi bo'lgan. Chunki Sherlock Holmesning qo'llagan metodi, ya'ni deduktiv metodlari bu umumiy tushunchadan to, demak, qanaqadir bir detallargacha va qolaversa juda kuchli mantiq va chuqur psixologiyani o'ziga, demak, shundoqqina qabrab olgan deduktiv metod juda dunyoda mashhur bo'lgan edi o'z vaqtida va o'sha metodga men qiziqqan holda yuridik sohaga kirib qolganman. Mana shunda. O'zi agarda kitobxonlik bo'yicha statistikani oladigan bo'lsak, butun dunyoda eng kitob o'qilgan, eng ko'p o'qilgan kitob bu Qur'oni Karim, keyin Bibliya va boshqa kitoblar. Lekin aynan badiiy asarlar bo'yicha dunyoda eng ko'p o'qilgan asarlar bu Shakespeare'ning, William Shakespeare'ning asarlari, keyin Agatha Christie'ni va 3-chi o'rinda aynan Sir Arthur Conan Doyle'ni barcha asarlari va o'shalardan albatta Sherlock Holmes. Angliyada yashagan paytimda Londonda o'sha Sherlock Holmes yashagan uy, endi afsona bo'yicha yashagan uy muzey qilib qo'yishgan, Baker Street 221 B uy va o'sha uyga borib xuddi o'sha Sherlock Holmes o'tirgan joylarda o'tirib, demak, maxsus bir videolar rasmi bilan qilgandim, Mr. Detective kanalida bor, ko'rishingiz mumkin. Demak, o'sha asar menga juda ham yoqqan edi. Birinchidan detektiv degan janrga men kirib kelishimga ham o'sha asosiy sababchi bo'lgan. Keyinchalik bu o'sha Agatha Christie ham o'qiganman, James Hadley Chase va boshqalar, lekin eng asosiysi detektivlar bo'yicha bu eng birinchi o'qigan kitobim edi. O'zi hayotim davomida eng 3-uchinchi o'qigan kitobim Sir Arthur Conan Doyle'ning
Sherlock Holmes və Dr. Watson'ın sərgüzəştləri idi. Keyingi kitab bu Özbekistanlıq yazıçı Komil İkramov'un iki tə əsəri bir tə kitabın içində çıxan idi. Ən birincisi bu Qural Yaraqlar Köçəsi, adaşmasam 1967-ci ildə çıxan. İkincisi isə bu Domalaq Tamğa. Bu əsər 1970-ci illərdə çıxan. Şu iki tə əsər bir tə kitabın içində idi. Bu əsər arqali mən bildim ki, Toshkentni 20-30-ci illərdəgi vəziyyəti. Küçədə qanaqa xəval bəgən. Adamlar bir-birgə bəgən samimi münasabatı. Ən əsasisi dostlik. Qara qılıb o şey kitabının əsasi qahramanları bir-birgə yardan birgən halda Özbek yigitləri dostlikni ən əsasi qaydalarını mən görgətib qoyuşgən. Haligacha mana shu do'stlik qoidalariga men rioya qilaman. Yaqinda bir ko'rsatuvda chiqdim, aldamam yana degan ko'rsatuvda va u yerda men qachondir bir urushib qolgan aktyorim to'rsa so'rashdi. Ha, nimaga umuman urushib qolgansiz? Chunki u sizga har xil giyohvand moddalarni chekishi tavsiya qilgan edi-ku yoki qilmaganmi degan savol berishdi. O'sha paytda yana o'sha asarimni esladim. Do'stlikni eng asosiy qoidalari bor. Va shaxsan men uchun o'sha qoidalardan biri bu sog'liq uchun qanaqadir bir zarar keltiradigan narsa, to'g'ri giyohvandlikdan boshlab sigaret chekish va spirtli ichimliklar to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun mana shunday qoidalarni men shu asardan o'rganib, haligacha shu qoidalarga amal qilaman. Demak, Komil Ikromovning Qural Yaraqlar Ko'chasi va Dumaloq Tamg'a bu bizning bugungi 4-chi kitobimiz edi. Demak, 4 kitob bo'yicha maslarga aytib o'tdim va va'da qilganimdek videoni boshida yaqinda o'qib tugatgan kitobim. Bu asli afg'onistonlik Xalid Hasseyni degan bir yozuvchi, lekin kasb bo'yicha stomatolog, hozirda Los-Anjelesda, Kaliforniyada yashaydi, shu yerda Amerikada. Uning yozgan kitobi bestseller bo'lib ketdi. Kitobning agarda o'zbek tiliga tarjima qiladigan bo'lsak, Shamol ortidan yugurganlar. Bu norasmiy tarjima, chunki men ingliz tilida o'qiganman. The Kite Runner agar tarjimasi. Tarjima qilib ko'radigan bo'lsanglar, o'zingizlarni bilganingizcha tarjima qilib ko'rishingiz mumkin albatta o'zbek tiliga. Iloji boricha hech bo'lmasa rus tilida yoki ingliz tilida o'qishmasligiga tavsiya qilaman. O'zbek tili menimcha hali chiqmagan. Kitob Afg'onistondagi revolyutsiya haqida umuman siyosat qo'shilmagan, ya'ni oddiy odamning oddiy fikri bo'lib o'tgan voqea bo'yicha. Shunchalik o'sha paytda revolyutsiyaning natijasida qanchalik oddiy odamlar azob chekkanini va bundan oldin aytib o'tganimdek, do'stlik, haqiqiy do'stlik qanaqa bo'lishi kerak. Ba'zida biz do'stona munosabatda bo'lgan paytda bizni yaqin o'rtog'imizga kimdir zulm keltirayotganlar bo'lsa, biz shunga aralashmay qolsak, chunki o'zimizda olib qoladigan bo'lsak, chunki o'ta ko'pchilik va har xil sabablar bo'ladigan bo'lsa, keyinchalik umrimizni oxirigacha, demak, afsusda bo'lishimiz mumkinligi to'g'risida o'sha yerda yozilgan. Demak, o'sha kitobni o'qisanglar, birinchidan Afg'onistonda bo'lib o'tgan vaziyat, qolaversa do'stlik qanaqa bo'lishi kerak va nima uchun do'stlikdagi eng asosiy qoidalarga siz rioya qilishingiz kerak. Rioya qilmaydigan bo'lsangiz, demak, umringiz oxirigacha o'zingiz qiynab o'tib ketasiz degan fikrlar aynan o'sha kitob orqali bilishingiz mumkin. Agar o'qimagan bo'lsangiz, juda ham tavsiya qilaman. Xalid Hasseyni. Bu bugungi oxirgi 5-chi kitobimiz edi. Hurmatli do'stlar, bugungi video orqali biz bilib oldik, eng birinchi men o'qigan 4 kitob va yaqinda o'qib tugatgan kitobim. Ushbu format sizga yoqqan bo'lsa, demak, ushbu videoni tagida ha yoki yo'q, demak, kommentariyasini kutib qolaman va agarda yoqqan bo'lsa va ushbu video 5000 ta like yig'adigan bo'lsa, shunday formatda biz davom etamiz. Masalan, ingliz tili bilan bog'liq bo'lgan imtihonlar, IELTS imtihoni, demak, reading bo'yicha alohida 5 qiziqarli faktlar, listening bo'yicha alohida qiziqarli 5 faktlar, misol uchun, shunaqa kabi birorta qiziqarli mavzuni olamiz va o'sha to'g'risida qiziqarli 5 faktlar degan formatni biz keyinchalik ham amalga oshirishimiz mumkin, agar ushbu video 5000 ta like yig'sa. Hurmatli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, bitta like sizlardan o'rgilib ketsin, iltimos, dislike bilan adashtirmagan holda va kanalimizga obuna bo'lasiz degan umiddaman. Eslatib o'taman, bizda yangi kanallar bor. Mr. Otabek Interview va Mr. Otabek Times. Ularga ham obuna bo'lasiz degan umiddaman va keyinchalik ham xudo xolasa koronavirusdan qutulgan holda, mamnun perchatkalarsiz yaxshi kunlarda Mr. Otabek TV kanalida va Nyu-Yorkda, xudo xolasa hamda O'zbekistonda ko'rishganda, ko'rishguncha.